Jonim. Jonim, у меня сегодня 8 марта. Где цветы? Цветы 8 марта. yo'q. Я, jonim, я отправление видео я снимаю. У меня профиль есть. Давай, Я покажи, видела, покажи. я видела. Ты видела? Уже видела у меня видео? Конечно, Сардор. А, Джонни, Инстаграм, видео, видео, Инстаграм, Джонни. Сардор мне писал в комментариях. Jonim o'zim, jonim. O, 8 mart, 8 mart bilan chin qalbimdan seni tabriklayman, jonim. Hayotimni kelitrasi. I love you. 8 mart bugun. Siyda at bugun. Mendan qochib qayerga borasan, Zamira jonim? Ko'zimdagi ushbu nafassan, ey yor. Sen havosan. Senga zorman, osmonim. Mensimasliging mumkin. Mamlakatda yuribdi deb o'ris qizi. Do'sting. Do'sting buni. O'ris qizi. I love you. Haromi, videoni qarajalar. Birinchisiga bu videosi emas-ku. Замира, я сейчас, jonim, другlar есть, там машины, я уже дома, открытый эфир, окей? Говорю, jonim, сейчас bye-bye. Через сколько? Через 2 часа. А, 2 часа. Я уже, наверное, выйду. Окей, asalim. Все. Thank you. Tog'alar, akalar, yana bir marta rahmat aytmoqchiman hammalaringga. Tesla tog'am, ko'rib xursand bo'ldim. Shahtik akam, девочка lar, hammalaringni tabriklayman. Onaxonlar, sizlarni bugun bayramlaring somsalar bayram emas, yana aytaman, somsalar bayram emas. Bugun sizlar bayramlaring, jonlaring sog' bo'lsin. 2 soatdan keyin o'zi ertadan boshlab sportga qaytaman. To'liq sport formamda ko'rasizlar. Salomat bo'linglar.